Xorazmda 24-may kuni 6 nafar 11 sinf o'quvchisini mashina urib yubordi. Ulardan 4 nafari vafot etdi. Ana shu mazmundagi xabar bugun ijtimoiy tarmoqlar orqali keng tarqaldi. Xorazm viloyati Yangiariq tumani Achiqo'yi mahallasida yashovchi 39 yoshli fuqaro Nexia 2 avtomobilini boshqarib ketayotib Yangiariq-Xonqa yo'lining 14-kilometrida yo'l chetidagi 6 nafar 11 sinf bitiruvchilarini urib yuborgan. Avtomobilning o'zi esa yo'l bo'yidagi ariqqa ag'darilib tushgan. Avariya oqibatida jabrlanuvchilarning 3 nafari voqea joyida, yana 1 nafari esa shifoxonada olgan tan jarohatlari oqibatida vafot etdi. Shuningdek, 2 nafar o'quvchi shifoxonaga joylashtirilgan. Haydovchiga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi. Afsuski, yakuniga yetayotgan may oyida yurtimiz yo'llarida eng ayanchli yo'l transport hodisalari yuz berdi va o'nlab yurtdoshlarimiz hayotdan ko'z yumdi. Ularning ayrimlarini yana bir bor eslatib o'tamiz. 24-may kuni Angrenda yuz bergan yo'l transport hodisasida 7 nafar inson halok bo'ldi. 11-may kuni Nukus To'rtko'l yo'lining 225-kilometrida Cobalt, Nexia va Damas ishtirokida yo'l transport hodisasida 6 kishi hayotdan ko'z yumdi. 10-may kuni esa Farg'onada yuz bergan yo'l transport hodisasi natijasida 6 nafar fuqaro, 2 oila vakillari vafot etdi. 8-may kuni Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida katta tezlikda kelayotgan VAZ 2101 avtomashinasi va yo'lning qarama-qarshi tomonidan katta tezlikda harakatlanayotgan Nexia avtomashinasi to'qnashuv oqibatida 7 kishi vafot etgandi. Haydovchi va yo'lovchilarga esa takror va takror aytamiz, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. O'zingiz va yaqinlaringiz hayotini xavf ostiga qo'ymang.